hammangiz ahmoqmisizlar men boshliqman va har biringiz buyruqlarimni bajarishingiz kerak ha siz haqsiz siz boshliqsiz nima deyapsan siz haqsiz dedim ha siz boshliqsiz buni ikkilanmasdan aytyapsiz bu to'g'ri va hozir sizga bir narsani bermoqchiman o nima ekan ishdan bo'shash arizam rostdanmi bu yerda ishlamoqchi emasmisan bu katta xato yangi ishchi sifatida sizning yetakchilik qobiliyatingiz o'ylantirib qo'ydi ketishimdan oldin qarshi bo'lmasangiz men sizga aytmoqchimanki ayrim nasihatlarim aqllilik qilmoqchimisan buni eshitishga dovqatim yo'q tezroq bo'lq xo'sh janob o'ylashimcha bu yerda hamma yomon emas lekin siz o'z maqsad yo'lingizda adashib qolgansiz menimcha siz ilgari yetakchi hozir esa shunchaki boshliq arti nimada boshliq aytadiki bu men yetakchi esa bu biz boshliqlar mag'rurlikda ko'zlari ko'r bo'lishga yetakchilar esa ko'ra olishadi yetakchilar tushuna olishadi boshliqlar buyruq berishadi Boshliqlar barmoqlari bilan ishora qilishadi yetakchilar yordam qo'lini cho'zishadi Boshliqlar bor bor deyishadi yetakchilar birgalikda ketdik deyishadi de yetakchilar g'oyalarini ko'rib chiqadilar boshliqlar esa yo'q bo'lmaydi qarang boshliqlar sizni pastga urishadi yetakchilar esa sizni maqtaydi chunki yetakchilar hurmat qilishadi Boshliqlar hech qanday boshliqlar odamlardan foydalanadi kamsitishadi yetakchilar odamlarni tayyorlaydi ular ichingizda qobiliyatingizni ko'ra bilib sizni ruhlantiradi yetakchilar sizni ilhomtiradigan insondir boshiqlar ko'pi esa nayrangchi insonlardir Boshqalar xuddi tv loyihadagilarga o'xshab baqirgani baqirgan yetakchilar esa hamma insonga bir xil hurmatda bo'ladi ular hamdardli va birinchi navbatda jamoatni o'ylaydi boshqiqlarni o'ylashicha rahbarlarning vaqtlari ko'pgina va bekorchi narsalar bilan o'tadi janob o'zingizdan so'rab ko'ring men sizning ustozingiz bo'lmoqchi emasman hech dunyo boshlig'i degan narsani eshitganmisiz eshitmaganman balki bu dunyo yetakchisidir diniy yetakchisi jamiyat yetakchisi biznes yetakchisi buni angladingizmi siz shunday yetakchi bo'lishingiz kerak rahbarlik shunchaki pastga nazar masalan tadbirkorlar ka juda katta mas'uliyati bor men ki faqat biz dunyomizni qutqara olamiz to ma'noda siyosatchilar emas hukumat emas dinimizni qo'shmagan holatda biz mijozlarimizga xizmat ko'rsatib ularni ehtiyojlariga e'tiborlimiz <imans> sizning fikringizcha yaxshi xizmat bilan uzoqqa bormaymiz balkim sizning o'ylashingizcha siz xizmat qilganingizda aksiyalarimiz tushib ketadi Buyuk genri ford aytadiki biznes servis xizmat bilan juda bog'liq bo'lsa faqat foyda tomon ket nima ekan foyda juda juda ham katta bo'ladi